Eh, bekorga otangni ko'zi o'sha ketmabdi-da. Bandali ekan akalar. E nima qildilaring? Yuvchi g'assol aytganmisanlar? Aytganmiz aka, hozir kelib qoladi. Mana keldi. Bandalik ukalar, Alloh sabr bersin. Mayit qaysi xonada? Aka, mana bu xonada. Yaxshi. Men bilan mayitni yuvishga qaysi birlari kirasizlar? Aka, Nima aka? Men bunaqa joylarga kirmayman, o'zlaring kiraverlaring. mayli, unda o'zim kiraman. Yo'q aka, siz keldi ketga qarab turing, men o'zim kiraman. Yuring aka. E menga qara. Otam vasiyat qoldiribdimi? E, aka, bu nima deganimiz? Shu paytda hozir vasiyatga nima gap bor aka? Endi otamdan keyin shuncha mol dunyo kimga qolishiga qiziqyapman-da. Aka, dafn marosimini chiroyli o'tkazib olaylik. Vasiyat birga bo'lar. Ha, mayli. Aka, vassalom yuvib bo'ldi. Hisob kitob qilaylik. Bir gap bo'lsa, aka, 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 ota bitta manikimi? Hisob kitobni o'zlaring qilaring. Bir tiyin pulim yo'q. Uka, hech ham xijolat bo'lma. Qilgan xizmatimdan roziman. Eh, bekorga otangni ko'zi ochiq ketmabdi-da.